Namangan shahar Oxunbabayev ko'chasidamiz. Ushbu orqamda qad rostlagan baland imoratga komandamiz a'zolari bilan birgalikda qanaqangi ishlarni amalga oshirganimizni video davomida ko'rib kuzatib borasizlar. Sizlarga ham qiziqmi? Ketdik bo'lmasam birgalikda ko'ramiz. Eh, hey, buni yumshoqligini qarang. Xonadondamiz, azizlar. Ushbu ko'rib turgan to'plamimiz, ya'ni уголок imiz Phoenix bo'ladi. 240 340 размер bilan birgalikda komplektida 3 ta pufiga. Albatta jurnalligimiz alohida. Sababi bizni Sof Mebel brendimizda barcha showroomlarda 30 dan ortiq maxsus stollarimiz bor. Istalgan уголок ingizga istalgan turdagi stolni, ya'ni jurnallikni konsept qilib sotib olishingiz mumkin. Qo'shimchasiga esa birgalikda maxsus turk stol stullarimiz oshxona uchun. Umuman olganda barcha turdagi mehmonxonalar uchun yevro standartlarga asoslangan dizayndagi turk matolari bilan ishlov berilgan komplektimiz. Xonadonga qay darajada yarashgan? Kommentariyada, izohlarda o'z fikringizni yozib qoldiring. O'zimiz sizga aloqaga chiqamiz.